oilada erkak kishi hukmron bo'lishi kerakmi, ayol kishi hukmron bo'lishi kerakmi? Albatta siz bir javobda, bir nafasda bitta javobni xayolingizga keltirishingiz mumkin. Ya'ni erkak kishi oilada hukmron bo'lishi kerak degan javobni. Lekin men sizga yana bitta taklif aytaman. Oilangizda islom hukmron bo'lishini tavsiya qilaman. Bu sizga nima beradi? Ko'p jamiyatimizda ko'ramizki, erkaklar oilada hukmronlik xohlashadi, ayol ham qaysidir ma'noda hukmronlik xohlaydi va oilada tushunmovchiliklar, munosabatlarda buzilishlar sodir bo'lganini ko'ramiz. Erkak kishining hukmronligi bo'lgan oilalarda ham, hattoki o'sha munosabatlarda ayolni qadrsizlanganini, ayolni toptalgan huquqlarini yoki xushxo'rliklarini ko'rishimiz mumkin. Lekin oilada hukmronlik talashish o'rniga erkak ham ayol ham islomni o'sha diniy tushunchalarni sevgini hukmron qilib qo'ysa, mana bunday oilada erkak o'z huquqlarini biladi va ayolini ham huquqlarini juda yaxshi biladi, ayoliga ham go'zal munosabat ko'rsata oladi. Ayol kishi ham islomni hukmron deb biladigan oilada turmush o'rtog'ini chiroyli sevgi bilan, chiroyli muhabbat bilan qabul qila oladi. Uni o'z hurmatini his qila oladi, o'zini ham qadrini bila oladi. Demak, oilada ayol va erkak hukmronlik talashish o'rniga ma'lum bir qoidalarni, umuman bizga tan olingan qoida, aynan din orqali islomni er-xotin munosabatlarini chiroyli qilib bu qoidalarga amal qilsak, oilada go'zal munosabatlar shakllanishi turgan gap. Men sizga baxt tilayman.